Hammaga assalomu alaykum aziz obunachilarim. Hozir men sizlarni sinab ko'raman. Qani ketdi. Kim ko'proq kitob o'qiydi? Kim ko'p uxlaydi? Kim ko'proq ovqat yeydi? Kim yig'loqi? Kim aldoqchi? Kim ko'proq uy yig'ishtiradi? Kim ko'chada ko'proq o'ynaydi? Kim oyim aytganini qiladi? Kim qaysar? Kim urushqoq? Kim kiyimlarini ko'proq taxlaydi? Kim magazindan ko'p narsa oladi? Kim qarzga narsa olishni yaxshi ko'radi? Saliha kimni kiyimini kiyib ketadi? Hammaga hozircha xayr. Hammaga xayr.